Piranya, dünyadaki en hafli balık hesablanadı. Piranyalar, hayvanlar ve kuşlarga hücum kılış imkaniyatını hiç kaçan koldan, doğru rogu, süzgüçlerden boy berişmaydı. Ular har doim, kamida 100 ta balıktan iborat bolgan toda bolib yurishadi ve o'ljaga ham birdaniga hücum kılışadı. Piranyalarning tishlari lezba kabi o'tkir bo'lib, bu ularga tishlagan joylarini uzib olish imkoniyatini beradi. Piranyalar hujum qilganda esa siz u bizning yashab qolish imkoniyatimiz havas qilarli darajada emas. Siz Nima Gap TV kanalini tomosha qilyapsiz va bizning hozirgi dasturimizda vahshiy baliqlar, piranyalarning insonga hujumlari haqida bilib olasiz. Argentina plyajlarining biriga dam olish uchun kelgan sayohatchilar yuzlab piranyalarning hujumiga duch kelishdi. Vahshiy baliqlarning hujumidan so'ng 70 kishidan ortiq insonlar jarohatlandi. Ulardan 7 tasi yosh bolakaylar edi. Jarohatlanganlarning ko'pchiligi qo'l va oyoqlarida Argentina plyajidan esdalik sifatida chandiqni olib ketishdi. Omadni qarangki, hech kim jiddiy darajadagi jarohatni olmadi. Faqatgina 7 yoshli qizaloq va bir bola barmoqlarining yarmidan voz kechishlariga to'g'ri keldi. Keyinroq aniqlanishicha, piranyalarning hujum qilishiga havo haroratining o'ta yuqoriligi va suvda cho'milayotgan odamlarning ko'pligi sabab bo'lgan. Odamlar suvga tushishlari bilanoq piranyalarning hujumiga duch kelishgan va shu zahoti ortga qaytishgan. Bo'lib o'tgan voqealardan so'ng plyajni butunlay yopib yuborishgan. Braziliyalik 6 yoshli qizaloq piranyalar hujumidan so'ng hayotdan ko'z yumdi. Qizaloq buvisinikiga dam olishga kelgan va ular qayiqda suzib yurishgan edi. Bexosdan qayiq ag'darilib ketdi va qizaloq to'g'ri piranyalarning yoniga tushdi. Qizchaning buvisi uni qutqarishga qanchalik harakat qilmasin, lekin uddalay olmadi. Keyinroq qutqaruvchilar kelib, qizchani suvdan olishganda esa qizcha jon taslim qilib bo'lgandi. Boliviyaning shimoli-sharqida daryoga tushib ketgan 18 yoshli yigit piranyalar qurboniga aylandi. Baxtsiz hodisa 2011-yilning 1-dekabr sanasida sodir bo'ldi. Boliviyalik yigit mast holatda qayiqda suzib yurib, piranyalar bo'lgan daryoga sakragan. Shu zahoti unga yuzlab piranyalar hujum qila boshlagan va yigit o'ta kuchli qon oqishi hamda sanoqsiz jarohatlar natijasida jon taslim qilgan. Ekspertlarning fikricha, yigit o'z joniga qasd qilgan bo'lishi ham mumkin, chunki u yigit baliqchi bo'lgan va ana shu daryoda vahshiy baliqlar, piranyalar borligidan xabardor bo'lgan. Bir necha yil avval Braziliya plyajlaridan birida kichik qotil piranyalar katta tartibsizliklarga sabab bo'ldi. O'shanda 15 nafar dam oluvchi piranyalar sabab jabrlandi. Jabrlanuvchilardan biri esa oyoq barmog'idan ayrilib qoldi. Shu bilan dasturimiz yakuniga yetdi. Video sizga ma'qul kelgan bo'lsa like bosing va kanalimizga obuna bo'ling.